Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 42 moddasi mehnat shartnomasi bo'yicha ishlayotgan haydovchilarning huquqlari haqida bo'lib, ular quyidagilardan iborat. Ish beruvchidan harakatlanish yo'nalishi, tashiladigan yuk haqida, o'z hayoti va sog'lig'i uchun mavjud bo'lgan tahdid to'g'risida, shuningdek, tashni amalga oshirish chog'ida zararli va yoki xavfli omillar ta'siridan o'zining himoya qilinishiga doir chora-tadbirlar haqida ishonchli axborot olish, belgilangan talablarga muvofiq shaxsiy himoya vositalari, maxsus kiyim-bosh bilan ta'minlanish, yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash bo'yicha shart-sharoitlarni yaxshilash bilan bog'liq bo'lgan masalalarni ko'rib chiqishda ishtirok etish, o'z hayoti va sog'lig'iga tahdid soladigan vaziyat yuzaga kelgan taqdirda tashishni bajarishni bevosita rahbarni yoki ish beruvchining boshqa vakilini bu haqda xabardor qilgan holda rad etish. Yo'l harakati xavfsizligi sohasida malakasini oshirish va kasbiy qayta tayyorgarlikdan o'tish. Mehnat vazifalarini bajarish chog'ida o'z sog'lig'iga yetkazilgan zararning o'rni qoplanishi. Ish beruvchining yo'l harakati sohasidagi g'ayri-huquqiy qarorlari va harakatlari harakatsizligi ustidan shikoyat qilish. Mehnat shartnomasi bo'yicha ishlayotgan haydovchilar qonunchilikka muvofiq boshqa huquqlarga ham ega bo'lishi mumkin. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 43 moddasi yo'l harakati ishtirokchilarining huquq va majburiyatlari haqida bo'lib, ular quyidagilardan iborat. Yo'l harakati ishtirokchilarining yo'llarda harakatlanishining xavfsiz shart-sharoitlarga bo'lgan huquqlari davlat tomonidan kafolatlanadi. Yo'l harakati ishtirokchilarining o'z huquqlarini amalga oshirishi yo'l harakati boshqa ishtirokchilarining huquqlarini cheklamasligi yoki buzmasligi kerak. Yo'l harakati ishtirokchilari quyidagi huquqlarga ega: yo'l harakati qoidalariga muvofiq yo'llarda erkin va moneliksiz harakatlanish, qonunchilikda nazarda tutilgan o'z huquqlarining cheklanishi yoki buzilishi sabablari to'g'risida maxsus vakolatli davlat organlarining mansabdor shaxslaridan tushuntirishlar olish, harakatlanishning xavfsiz sharoitlari to'g'risida yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash bilan bog'liq bo'lgan texnik vositalar va xizmatlarning sifati haqida to'liq hamda ishonchli axborot olish, yo'l transport hodisalari sodir bo'lganda qonunchilikka muvofiq zimmasiga bepul tibbiy yordam ko'rsatish, qutqaruv ishlarini olib borish va boshqa shoshilinch yordam ko'rsatish majburiyati yuklatilgan tashkilotlar hamda mansabdor shaxslardan shunday yordamlar olish, yo'l transport hodisasi natijasida o'ziga tan jarohatlari yetkazilgan, transport vositasi va yuk shikastlangan hollarda qonunchilikda belgilangan tartibda zararning o'rni qoplanishi, shuningdek ma'naviy zarar kompensatsiya qilinishi, maxsus vakolatli davlat organlarining va mahalliy davlat hokimiyati organlarining yo'l harakati sohasidagi qonunga xilof qarorlari, shuningdek ular mansabdor shaxslarining qonunga xilof harakatlari, harakatsizligi ustidan belgilangan tartibda shikoyat qilish, yo'l belgilarini, chiziqlarini, svetoforlarini o'zgartirish va o'rnatish yuzasidan yo'l qoplamasining holati haqidagi takliflar hamda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash masalalariga doir boshqa takliflar bilan tegishli organlarga murojaat etish. Yo'l harakati ishtirokchilarining majburiyatlari quyidagilardan iborat: yo'l harakati to'g'risidagi qonunchilik talablariga rioya etishi, yo'l harakati sohasidagi maxsus vakolatli davlat organlari va mahalliy davlat hokimiyati organlari mansabdor shaxslarining qonuniy talablarini bajarishi shart. Yo'l harakati ishtirokchilari qonunchilikka muvofiq boshqa huquqlarga ham ega bo'lishi va ularning zimmasida o'zga majburiyatlar bo'lishi mumkin. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 44 moddasi transport vositalarini boshqarish huquqi haqida bo'lib, ular quyidagilardan iborat: mototsikllar, motorollerlarni va boshqa mototransport vositalarini boshqarish huquqi 16 yoshga to'lgan shaxslarga beriladi. Ruxsat etilgan eng ko'p og'irligi 3,5 kg'dan va o'rindiqlar soni haydovchining o'rindig'idan tashqari 8 tadan oshmaydigan avtomobillarni boshqarish huquqi 18 yoshga to'lgan shaxslarga beriladi. Bundan taksi mustasno. Ruxsat etilgan eng ko'p og'irligi 3,5 kg'dan oshadigan yuk avtomobillarini boshqarish huquqi 18 yoshga to'lgan shaxslarga beriladi. Taksi sifatida foydalaniladigan avtomobillarni, shuningdek, yo'lovchilar tashish uchun mo'ljallangan va haydovchining o'rindig'idan tashqari 8 tadan ortiq o'rindig'i bo'lgan avtomobillarni, tramvaylar va trolleybuslarni boshqarish huquqi 21 yoshga to'lgan shaxslarga beriladi. Transport vositalari tarkiblarini boshqarish huquqi ushbu qismning 3-chi, 4-chi va 5-chi xatboshlarida ko'rsatilgan transport vositalarini boshqarish huquqiga ega bo'lgan shaxslarga transport vositasini boshqarish staji 12 oydan kam bo'lmagan taqdirda beriladi. Transport vositalarini boshqarish huquqi tibbiy tekshiruvdan o'tgan va malaka imtihonlarini topshirgan shaxslarga beriladigan belgilangan namunadagi guvohnoma bilan tasdiqlanadi. Malaka imtihonlarini topshirish va transport vositalarini boshqarish huquqiga doir guvohnomani berish tartibi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tomonidan belgilanadi. O'zbekiston Respublikasi hududida belgilangan talablarga muvofiq bo'lgan milliy va xalqaro haydovchilik guvohnomalari amal qiladi. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 45 moddasi haydovchilarni tayyorlashga doir talablar haqida bo'lib, ular quyidagilardan iborat: transport vositalarini boshqarish huquqini olish uchun malaka imtihonlarini topshirishga tegishli toifadagi haydovchilar tayyorlashning o'quv rejalari va dasturlarda nazarda tutilgan hajmda tegishli tayyorgarlikdan o'tgan shaxslar qo'yiladi. Tegishli toifalardagi haydovchilarni tayyorlashning yagona dasturlari O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tomonidan belgilangan tartibda tasdiqlanadi. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 46 moddasi
transport vositalarini boshqarish huquqining bekor qilinish haqida bo'lib, ular quyidagilardan iborat. Transport vositalarini boshqarish huquqi quyidagi hollarda bekor qilinadi. Haydovchining sog'lig'i transport vositasini xavfsiz boshqarishga monelik qiladigan tarzda yomonlashganligi tibbiy xulosa bilan tasdiqlanganda, haydovchi sodir etilgan huquqbuzarlik uchun transport vositasini boshqarish huquqidan mahrum etilganda, javobgarlik chorasi sifatida transport vositalarini boshqarish huquqidan mahrum etishga sabab bo'ladigan huquqbuzarliklarning turlari qonunda belgilanadi. Transport vositalarini boshqarish huquqidan mahrum etish sud tomonidan qo'llaniladi. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 5-bobi 34-dan 46-gacha jami 13 ta moddani o'z ichiga oladi.